Derslerimizi devam ettiremiz. Bugünkü dersimizde aytib o'tganimizdek, mana bu joyga vitrajlarni joylaymiz. Mana bu xonaga mana shu D osi bo'yicha, V osi bo'yicha va 5-chi os bo'yicha vitrajlarni joylaymiz. Xo'p, yana o'sha nimaga kiramiz. Katessimetr degan faylimizga o'tib olamiz va mana bu vitraj, mana shu vitrajimiz bor mana. Vitrajimiz bor. Mana shu vitrajni Ctrl C ni bosamiz va faylimizga o'tib olib Ctrl V ni bosamiz. Mana devorga olib boramiz. Ha, bir tane basıp aldık. Yine kopya kalemizdi. Yenge yan tamamen ya varım. Sağız. Hoppa. Bana joylandı. Endi ölçeğimiz. İlacı barıça. Bara var. Ölçem kalış gereği var. Hop. Demek. Ben bu joyga 300 suradigan bo'lsam, aniqroq 150 suradigan bo'lsam, 300 300 qoldi ikkala tomonda ham. Все, normal. Yopamiz. Endi mana bu devorlarni o'sha mirror qilishni bitta sanab ko'ramiz. Mana bitta mirror degan primitiv bor. Mana shu osni ok qilib olamiz mana. Ko'rdinglarmi? Shundoq mana bu joyni o'zini simmetriya qildi 45 gradus ostida. Так, to'rtta devor, to'rtta vitraj qilamiz. Bu joyda mana bu yergacha chiqamiz mana. To'rtta vitraj bo'ldi. To'rtta vitraj. Endi D os bo'yicha to'rtta vitraj mana bu yerga joylashimiz kerak bo'ladi. Devorda turgan mana vitrajni tanlayman. Создать аналогы basaman va D osidagi devorga olib borib shilchok qo'yib yuboraman. Bosdim. Manda bo'lishi kerak bu mana shu sharikni ushlab o'ziga olib borsam, mana shu masofa manda 600 bo'lishi kerak ekan. Hop, 600 bo'lishi kerak. Endi 4'tagi bu nima nusxalayman. Bu joydan mana bu yergacha 1 2 3 mana 4'ta vitraj bo'ldi. Mana bu joyga mana kuxunni mebellarni joylayman. Mana bu yerga obedenniy stol joylashtiraman. Все, нормально, все. Endi mana bu yerda garderob xonamizga uzr, garderob emas, aniqrog'i sklad xonamizga bitta deraza joylashim kerak. Uni ham nimadan olaman? Semestrdan olaman, katil semestr faylimda mana shu element Ctrl C ni bosaman va o'zim faylimga qaytib Ctrl V ni bosib hop, devorimga joylayman. Mana bu nima qildi hozir? Bizani urushib berdi bu Revit. Tak. Semestr olib kirish qanaqa bo'ladi? Ichiga mana bu semestr ichiga kirishimiz kerak. Ikki marta bossak semestr ichiga kiradi mana. Endi загрузить в проект и закрыть deymizda. Mana bu proyekt bazaviy tanlaymiz. Qaysi proyekt o'tkazmoqchi bo'lsak. Okay. Mana. Endi bizani aytganimiz qiladi u. Oknoga kiraman. Hop. Uni nomi qanaqa edi? Balandligi 2060, eni 870'lik okno edi. Hop, mana joylayman. O'rtasi mana shu joy ekan mana. 1395 o'rta bo'ldi. Hop, 3D da ko'radigan bo'lsam, demak, mana mana shunaqa manda vitla sekin-sekin chiqishni boshlayapti. Hop, buni e'tibor qaratinglar. Balandligi 2400 de ekan, buni balandligi buni ham eng mana bu tepa qismi, mana высота верхнего бруса degan joyini 2400 ga olib kelib qo'yamiz. Mana o'zi avtomatik joyini topib oldi. Endi planga qaytaman va mana bu yerda vstavka 4 degan joyga 195
kiritadigan bo'lsam, mana sal pal o'rtaga kelishi boshlaydi va mana bu 70 chetvertlarni olib tashlayman. Sal boshqacharoq vid qilamiz biz fasadda. O'shancha olib tashladim. Xo'p. Keyin bu joyga akmani joyladim. Yana menda qayerda bor? Xo'p. Tak, tak, tak. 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 Xuddi mana shu derazamni yana nimaga qaytaman aniqrog'i? Tak, mana bu semestrga qaytaman, qaysi semestrga? Buni nomi nima ekan? Hop, buni ham ichiga kiraman. Загрузить в проекте, закрыть проект базовый. Окей. Mana ichiga kirib oldik. Bo'ldi, yukladik, oknoni bosaman va 870 ga 860 degan manda nima bo'lishi kerak edi? Element. Mayli, bo'lmasa o'zini boshidan yasaymiz. Xo'p. Eniga 870, balandligi 1260 ekan. Bo'ldi, izmenit tip. Kopirovat deymiz, mana ikki 870 ga 1160 yozaman. Chunki men balandligini 1200 qilmoqchiman. Okey. Mana bu yerga 1160 deb yozaman. Hop, yozaman. Hop, okeyni bosaman va oynani joylayman. Mana bu shitga joylashim kerakman. 1 va mana bu joyga joylashim kerak. 2. Tamam. Endi xuddi o'sha operatsiyani bajaraman. Mana bu yerga 190 yozaman. 0 0 enter. Hop. Endi bu joyga ham 190 ni bosaman. 190 ni bosaman va 0 0 teraman. Mana hamma narsa joyida. Hop. Birinchi qavatda biz hozir yana mana bu yerga joylashimiz kerak. Aniqrog'i buni выбрать новую основу. Mana bu yerga joylashim kerak ekan. Xo'p. O'lchami qancha? 530 400 yozib ko'ringchi. 480, demak 440. O'rtasiga tushdi. Men bu oynadan bu yoqqa ham joylab qo'yaman. Lestnichni proyom. Lestnichni qilayotgan qaror. O birinchi qavatni oynalarini, vitrajlarni joylab bo'ldik. Keyingi darsimizda xohlasa ikkinchi qavatni oynalarini joylashtiramiz.